aziz yurtdoshlar, korpuslar Moskva shahridan primoy reyslarimiz har kuni amalga oshiriladi. Sankt-Peterburg Toshkent, Moskva Toshkent, Toshkentdan Moskvaga. Mana hozir yurtdoshlarimizdan bir ikki og'iz suhbat olib o'tamiz mana. Jo'nab ketayotgan avtobusimiz hozir reysiy hisoblanadi. Mana korpuslar sharoitlarini avtobusimiz to'lmagan holatda jo'nab ketilyapti. Mana ko'ryapsizlar, akalarimiz o'zlari mana kelgan korpuslar har bir sideniyada zaryadli устройство, 3 ta водитель, 1 ta monitor. Akalar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Mana avtobusimiz to'lmagan holatda chiqib ketyapti. Mana ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turibsizlar. Biz reklama qilmaymiz, tavsiya qilamiz bloger. Sizlar nima deb tavsiya qilib o'tasizlar yurtdoshlarimizga? Biz nima deymiz? Ishonchli va qulay. Har doimgidek. Aka, men 3-marta kelishim. Mana avtobusga Akamiz mana. 3-marta. Ishonchli garantiyali. Aldov bo'lmadimi mana 3 martada? Ko'pchilik aldov bo'ldi deyapti aka. Yo'q. Kommentariyalarda yozishyapti har xil gaplar. Aldov yo'q. Aldov yo'q. Mana shu yurtdoshlarga tavsiya qilaman, mana shu avtobusga bemalol minib, hamma sharoiti bor, zaryadga hammasi bor, zakonni bemalol minib ketishini tavsiya qilaman. Yaxshi aytdilar, rahmat aka. Mayli. Aziz yurtdoshlar, korpuslar primoy reyslarda ketishinglarni tavsiya qilamiz. Ishonchli kassa raqamlarimiz 8966 270 55 raqamlari. O'zbekistondan Moskva Toshkent yo'nalishi bo'yicha reyslarimiz dushanba, seshanba, payshanba, juma kuni Abu Saqidan amalga oshiriladi. 93 258 80 80 raqamlarimiz bilan bog'lanib, xotirjam jo'nab ketishinglar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.